derazamning oldida bir tup urug oppoq bo'lib gulladi. Novdalarni bezab qunchalar tongda aytdi hayot otini va shaboda qurg'ur ilik sahar olib ketdi gulning totini. Har bahorda shu bo'lar takror, har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirsam ham u beor, yillar meni aldab ketadi. Mayli deyman va qilmayman g'ash, xayolimni gulga o'rayman. Har bahorga chiqqanda yakkash, baxtim bormi deya so'rayman. Yuzlarimni silab sipalab, baxting bor deb esadi yillar. Itgan kabi go'yo bir talab, baxting bor deb qushlar chiyillar. Hamma narsa meni qarshilar, har bir kurtak menga so'ylar roz. Men yurganda bog'larga to'lar faqat baxtni maqtagan ovoz. Mana senga olam olam gul, itaginga siqqanicha ol. Bunda toli har narsadan mo'l, to o'lguncha shu o'lkada qol. Umrida hech gul ko'rmay yig'lab o'tganlarning haqqi ham senda. Har bahorni yig'lab qarshilab ketganlarning haqqi ham senda. Derazamning oldida bir tup urug oppoq bo'lib gulladi.